السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Men bugun yaqinda olamdan o'tgan jamoatning ikki xizmatchisini zikr qilaman. Ulardan biri muhtaram Bashir Ahmad Rafiq Xon sohib bo'lib, ikkinchisi Fazli Umar nomidagi shifoxonaning ginekologiya bo'limi doktori Nusrat Jahondir. Dunyoga kelgan har bir inson baribir bir kuni vidolashadi. Biroq Alloh taolo din hamda insoniyatga xizmat qilish uchun kuch-quvvat ato etgan kishilar baxtli kishilardir. Bashir Ahmad Rafiq Xon sohib jamoatning eski da'vatchisi edi. Har qanday ma'muriy ishlarda ham xizmat qilganlar. O'z burchlarini juda ham go'zal uslubda bajarib turdilar. U 2016-yilning 11-oktyabr kuni 85 yoshida olamdan o'tdi. Inna lillahi va inna ilayhi rajiun. U kishi Panjab universitetidan bakalavr diplomini olib 1958-yili Jamiatul Mubashirindan shohid nomli guvohnomasini oldi. Bu oila eski Ahmadiy oilalardan bo'lib, onasi Fatima bibi Hazrat Masih Maud alayhissalomning sahobasi Muhammad Ilyos Xon sohibning to'ng'ich qizi edi. Otasining ismi Donishmand Xon sohib edi. U 1890-yili tug'ilgan. Kashf va ro'ya sohibi edi. Bashir Rafiq Xon sohib tug'ma Ahmadiy bo'lib, otasi esa 1921-yili Ahmadiyatni qabul qilgan. Shu sababdan qishloqliklar ularni boykot qildi. Otasi haqida rahmatli 4-xalifa Bashir Xon sohibga bir xatda shunday yozgan edilar: Sizning xatingiz doimo solih otingizni eslatib, e'tiborimni duoga buradi. So'zi va amalida qarama-qarshilik yo'q edi. Rostgo'y edi. Ana shu xususiyat har bir Ahmadiyda bo'lishi kerak. U zot rahimahulloh davom etib shunday yozadilar: Mening u bilan iliq aloqam bor edi va hozir ham bor. Men buni doimo duo shaklida izhor etaman. Alloh taolo ularni o'z rahmatiga o'rab olsin va uning barcha farzandlarini uning haqiqiy merosxo'rlari qilsin. U kishi 1956-yili
Sanima Nayga uylandi. U ayol Hazrat Masih Maud alayhissalomning sahobasi Xon Amirulloh Xon sahibning o'g'li Abdurrahmon sahibning qizi edi. Uning 3 ta o'g'li va 3 ta qizi bor. Bashir Xon sahib 1945-yili Qodiyondagi Ta'limul Islom maktabiga o'qishga kirdi. U paytda yoshi 14 ta edi. O'sha kunlarda ikkinchi xalifa radhiyallohu anhu o'zining bir xutbasida Ahmadiy yoshlarga o'z hayotlarini bag'ishlashga tavsiya qildi. Chunonchi juma namozi tugagandan so'ng bir necha yigitlar o'z nomlarini taqdim etdilar. Bu baxtli yigitlar ichida muhtaram Bashir Ahmad Xon sahib ham bor edilar. U davrda vaqf bo'yicha bir maxsus idora yo'q edi. Shuning uchun u kishi sizning vaqfingiz qabul qilindi degan ikkinchi xalifa tomonidan shaxsiy xat oldi. 1947-yilgacha Hindiston bo'linmagan edi. Shuning uchun u kishi o'qishini Qodiyonda davom ettirib turdi. Oliy maktabni tamomlagandan so'ng Hindiston bo'linishidan biroz muddat oldin o'z shahriga ketib qolgan edi. U o'zi shunday deydi: "Kollejga o'qish uchun kirgandan so'ng bir kuni to'satdan huzurning shaxsiy kotibi tomonidan bir xat oldim. Unda Hazrat Muslih Maud ikkinchi xalifaning Qodiyonda o'z hayotini bag'ishlagan bir pushtun talaba edi, biroq uning nomi va manzilini bilmaymiz. Hindiston bo'linishidan keyin arxivdagi hujjatlar ham yo'qolib ketgan. 1945-yili o'qiydigan talabalardan kim o'z hayotini bag'ishlagan edi? Uni izlanglar" deb marhamat qilingani yozilgan edi. Tasodifan u xat bizning uyimizga keldi va u yigit men edim. Qisqasi, Hazrat ikkinchi xalifa tezroq Ravvaga kelib, Lahordagi Ta'limul Islom kollejiga o'qishga kirib, bakalavr diplomini olishga buyurdilar. U paytda 3-xalifa u yerda direktor bo'lib ishlar edi. U davom etib yozadi: 1953-yili biz imtihonga tayyorgarlik qilayotgan paytda bir daniga jamoatga qarshi fitna fasodlar boshlandi. Ana shu vaziyatda biz imtihon ham topshirdik. Imtihon natijasi chiqqanda men katta shokka tushib qoldim. Zero men imtihondan o'tmay qolgandim. Biroq men nihoyatda tashvishlandim ham. Zero Alloh taolo imtihondan oldin savol daftarini menga ko'rsatib qo'ygan edi. Va ikkinchi xalifa hazratlari ham nihoyatda ishonch bilan siz imtihonda muvaffaqiyat qozonasiz deb marhamat qilgan edilar. Shu sababdan mening iymonim shu narsadan ikkilanar edi. İmtihanning natijasi gazetada ham chop etildi. Men judayam tushkunlikka tushib o'tirgan edim. Otim mendan tushkunlikning sababini so'raganda men natijamni aytib bergach, otim hech qilsa yo'q. İmtihonni ikkinchi marta topshirib qo'yasiz. Zero Panjobdagi fitna fasodlar natijasida siz imtihonga yaxshi tayyorlana olmadingiz deb aytdilar. Ozgina kunlar o'tgandan so'ng otim menga men siz uchun qachon duo qilsam Bashir Ahmad imtihondan o'tdi degan ovoz keladi deb aytganlarida men ularga kollejdagi natijani ko'rsatgach ular jim bo'lardilar. Yana otim biroz vaqt o'tgach siz imtihondan o'tgansiz degan javob kelmoqda dedilar. Bashir Xon sahib shunday deydilar. Bir kuni tasodifan uyiga ko'pgina xatlar keldi. Unda bir xat universitet tomonidan edi. Men uni ochib ko'rib hayron qoldim. Universitet biz sizni xatolikka yo'l qo'yib o'tmadingiz deb yozgan edik. Endi javob daftarlaringiz qaytadan tekshirildi va siz imtihondan o'tdingiz deb yozilgan edi. U davom etib shunday deydi.
Biroz kunlardan so'ng men ikkinchi xalifaning xizmatlariga hozir bo'lib, huzurga to'liq voqeani aytib berdim. Ikkinchi xalifa shunday dedilar: "Men sizga xabar qilgan edim. Duodan so'ng sizning muvaffaq bo'lishingiz uchun menga xabar berilgan edi. Men uni sizga ham xabar qilib qo'ygan edim." Demak, chiqqan natija Alloh taolaning gapini hech kim o'zgartira olmaydi degan narsani oydinlashtiradi. Alloh taolo bu qarorni chiqarib qo'ygan edi. Shunday bo'lmaganda bu gap masxaraga sabab bo'lardi. Sababi ikkinchi xalifa radhiyallohu anhuga va otasiga ham Alloh taolo boshqacha natijani aytib bergan edi. Nihoyat Alloh taolo aytgan narsa to'g'ri chiqdi. Shundan keyin ikkinchi xalifa siz Jami' Ahmadiyaga o'qishga kirib, shohid nomli guvohnomaga ega bo'ling. Men sizni da'vatchi sifatida amal maydoniga yuborishni xohlayman, dedilar. Bashir Ahmad sahib shunday yozadilar: "Bizning kursimiz shu saodatga ham ega ediki, ikkinchi xalifa radhiyallohu anhu bir necha marotaba u yerga tashrif buyurib, har qanday ilmlarda mahorat hosil qilish uchun e'tiborlarimizni qaratib turdilar. Ikkinchi xalifa ayniqsa shu narsaga e'tiborimizni qaratganki, har bir talaba o'z kutubxonasini tashkil etishi hamda kitoblarni sotib olishga odatlanishi kerak. Bu shunday narsaki, Jami' Ahmadiyaning har bir talabasi esda tutishi lozim. Endi dunyoda ko'p jamiyalar bor, sanoqsiz o'z hayotlarini bag'ishlaganlar bor. Ular o'z kutubxonalarini tuzishlari kerak. O'tganda Londonda da'vatchilar bilan bo'lgan majlisda ham men ularga shaxsiy kutubxonalar bo'lishi kerak, faqat jamoatning kutubxonasiga suyanmanglar deb aytgan edim. Bashir Ahmad Xon sahib yana shunday deydilar: "Jamiyatul Mubashshirindan shohid nomli guvohnoma olib, men tabshir vakolatida hozir bo'ldim. Mirza Muborak Ahmad sahib vakilu tabshir edilar. U kishi meni ikkinchi xalifa radhiyallohu anhu xizmatiga olib bordilar. U zot radhiyallohu anhu shunday dedilar: "Buni Angliyaga jo'natib qo'yinglar." Ikkinchi xalifa uchrashuv mobaynida menga batafsil ko'rsatmalarini yozdirdilar hamda duo bilan meni quchoqlab kuzatdilar. U kishi 1959-yili Angliyaga yetib bordilar va Londondagi Fazl masjidida imom noibi sifatida xizmat qila boshladilar. Bashir Ahmad sahib shunday deydilar: 1959-yili Angliyaga yo'l olishdan oldin bir kuni Mavlana Jaloliddin Shammas sahibning xizmatiga hozir bo'lib, bir oz nasihat qilishini iltimos qildim. Mavlana Jaloliddin Shammas sahib ham uzoq muddat Londonda masjid imomi bo'lib xizmat qilganlar. Ular har xil nasihatlar qilib shunday dedilar: "Men sizga shunday nasihat qilaman. Men bu nasihatdan o'z hayotimda juda katta foyda ko'rdim. U nasihat quyidagicha: men Suriyada da'vatchi edim. Men orqali bir badavlat xonadonning bir kishisi Munir al-Husni sohib Ahmadiyni qabul qildi. U eski Ahmadiy edi, nihoyatda samimiy Ahmadiy edi. Undan keyin Suriyada jamoat tarqalgan. Bayat qilgandan so'ng dinga xizmat qilish shijoati kundan kunga rivoylanib turdi. Munir al-Husni sohib har kuni asrdan keyin da'vat uyiga kelib qolar edilar. Suriyada u davrda jamoatning da'vat uyi bor edi. U davrda hech qanday taqiblar yo'q edi. Shammas sahib davom etib shunday deydilar: "Munir al-Husni sohib zavq-shavq bilan men uchun taom pishirar edi va bu ishni qilishga turib olar edi. So'ngra ikkalamiz kechki payt bu taomni yer edik. Bir kuni taomlagani o'tirganimizda men Munir al-Husni sohibga bugun ovqatga tuz ko'proq ekan, kelgusida ehtiyot bo'ling dedim. Munir al-Husni sohib biroz vaqt sukut saqlab turdi. So'ngra shunday dedi: "Mavlana sohib, siz bilasiz, mening uyimda bir qancha xizmatchilar bor. U nihoyatda badavlat kishi edi. Hattoki kechki payt men uyga borganimda oyoq kiyimimning bog'ichlarini ham meni xizmatchim kelib yechadi. Men o'z uyimda bir piyola choyni ham damlamayman. Men bu yerga kelib siz uchun taomni pishiraman. Bu faqat Alloh taolaning roziligi uchun. Aks holda men qayerda-yu taomni pishirish qayerda? Shuning uchun agar qandaydir
masalliqlarni oz yoki ko'p qo'shib qo'ysam, meni kechirib qo'ying. Taom pishirish mening ishim emas. Bu voqeani aytib bergandan so'ng Shama sohib shunday dedilar: bu voqeadan men shu narsani o'rgandimki, kishilar biz da'vatchilarga nihoyatda samimiylik bilan xizmat qilishadi. Ular bu xizmatni bizning vujudimizga qarab emas, aksincha Alloh taolaning roziligi hamda jamoat bilan muhabbat uchun qilishadi. Shuning uchun biz doimo shu narsani ko'z oldimizga qo'yishimiz kerakki, birov bizga qanchalik xizmat qilsa, bu uning bizga bo'lgan muruvvatidir. Agar ulardan bir xizmatda qandaydir kamchilik yuz bersa, ularni so'roqqa tutishda haqqimiz yo'q. Demak, ixlos va vafo bilan to'la nihoyatda ajoyib kishilarni Alloh taolo Hazrat Masih Maud alayhissalomga ato etgan hamda ilk kundan bugungi kungacha ato etib turmoqda. Bashir Ahmad sahib yana davom etib shunday dedilar: 1964-yili Chaudhry Rahmat Xon sahib Londonda masjid imomi edi. U betob bo'lib qaytib kelganidan so'ng men Fazl masjidining imomi etib tayinlandim. 1960-yili Bashir Rafiq sahib inglizcha bir jurnalni ham chiqara boshlagan. Dastlab bu jurnal 10 sahifadan iborat edi. Bashir sahib o'zi muharrir bo'lib, qolgan ishlarni ham o'zlari qilar edi. 1962-yili Mirza Bashir sahibning tavsiyasiga binoan Axbori Ahmadiya nomli 15 kunda bir chiqadigan gazeta ham chiqa boshladi. Uning aytishi bo'yicha bu gazetaning asoschisi ham o'zi edi va bir uzoq muddatgacha uning muharriri bo'lib ishlashga ham kuch-quvvat topgan. So'ngra u kishi muntazam ravishda gazeta uchun maqolalar ham yozib turdi. Juda ham ilmli kishi edi. Hazrat Masih Maud alayhissalom boshlagan Review of Religions jurnaliga ham muharrir bo'lgan. 3-xalifa 1960-yildan tortib o'zining xalifalik davri mobaynida Yevropaga 8 marta ish safarlari bilan borganlar. Bu ish safarlaridan 7tasida Bashir Ahmad sahib 3-xalifaning delegatsiyasida bo'lganlar. Ikkita ish safarida shaxsiy kotib sifatida ham ishtirok etganlar. 1970-yili Pokistonga qaytgach, 3-xalifaning shaxsiy kotibi sifatida tayinlandi. 1971-yili yana Londonga qaytib masjidning imomi sifatida vazifasini ado eta boshladi. 1976-yili 3-xalifa bilan shaxsiy kotib bo'lib ish safariga ham borgan. 1978-yili Xalqaro Kasri Salib hojining sinishi nomli anjuman Londonda bo'lib o'tgan. 3-xalifa anjumonga qatnashish uchun Londonga tashrif buyurgan edilar. Bu anjumanga tegishli ishlarni amalga oshirish uchun Angliyadagi jamoat a'zolari Angliyaning majlisi omilasi hamda anjuman qo'mitasi kun-tun ishladi va birgalikda ishlashning juda yaxshi namunasini ko'rsatdilar. Bu ishlarning barchasi uning nazorati ostida bo'lgan. U kishi 64-yildan tortib 70-yilgacha, so'ngra 71-yildan tortib 79-yilgacha London masjidining imomi bo'lib ishladi. 61-yildan tortib 79-yilgacha Muslim Herald jurnalining muharriri bo'lib, 70-71-yillari 3-xalifaning shaxsiy kotibi, 85-yildan 87-yilgacha Tahrika Jadidda vakilo devon bo'lib, 82-yildan tortib 85-yilgacha vakilo tasnif bo'lib, 83-84-yillari vakilo Tabshirning noibi hamda Londonda vakilo tasnifning noibi, 1987-yildan tortib 1997-yilgacha Review of Religions muharriri, 83-yildan 85-yilgacha Review of Religions tahririyat hay'ati raisi, 88-yildan 95-yilgacha Sadr Anjuman Ahmadiyaning a'zosi, 71-yildan 85-yilgacha Fatvolar qo'mitasining a'zosi, 71-yildan 73-yilgacha Darul Qazo idorasining a'zosi bo'lib ishladi. Shuningdek, ba'zi dunyoviy lavozimlarda ham ishlashga kuch-quvvat topgan. Rotary Clubning prezidenti noibi hamda prezidenti bo'lib tayinlanadi. 68-yili Liberiyaning prezidenti Tubman tomonidan bosh mehmon sifatida taklif etilib,
Liberiyaning faxriy boshlig'i unvoni berilgan. Uning o'g'li otasi haqida shunday yozadi: muttasil tahajjud namozini ado qiluvchi va nihoyatda muntazam duo qiluvchi, hattoki nomlarni yozib duo qilar edi, toki birovning nomi esdan chiqib ketmasin. Duruda sharifni juda ko'p o'qir edi. Chandaning ahamiyatini bizga oydinlashtirib qo'ygan edi. Bashir sohibning birodari polkovnik Nazir sohib shunday deydi: ikkinchi xalifa uni chaqirganida u huquq collejiga o'qishga kirgan edi. Ikkinchi xalifaning uni yuborib qo'yish to'g'risidagi xati uning otasiga yetib kelganida u otasiga men advokat bo'lib jamoatga yaxshiroq xizmat qila olaman dedi. Ikkinchi xalifa bunga javoban bizga diniy advokatlar kerak, dunyoviy advokatlar emas. U qanaqa izzat ikrom, mol davlat hamda shuhratini dunyoda ko'rmoqchi bo'lsa, Alloh taolo hayotini bag'ishlashning barakasi bilan uning barchasini unga ato etadi deb yozdilar. U shunday deydi: otim bu xatni hakimga berganda u xatni o'qib hech qanday savol javobsiz o'z narsalarini olib Rabboga ketib qoldi. Qaranglar, Alloh taolaning so'zlari qanday amalga oshgan. Dunyoviy advokat bo'lganda faqat advokat bo'lar edi, xolos. Biroq diniy advokat bo'lganda dunyoviy yorliqlar ham oldi va dinga xizmat qilish fursatini ham topdi. Ikkinchi xalifa yozganidek vaqfining barakasi sabab izzat ehtirom ham topildi, shuhratga ham ega bo'ldi va Alloh taolo barcha narsalarni ham ato etdi. Alloh taolaning fazl marhamati bilan juda chiroyli hayotni o'tkazdi. Xilofat bilan ixlos va vafo aloqasi bor edi. U yurak xastaligi bilan betob yotgan edi. Yurak jarrohlik amaliyotini kechirgan. Bir vaqt shunday bo'lganki, hayoti to'g'risida umuman umidsizlik paydo bo'lgan edi. Biroq Alloh taolo qaytadan hayot ato etdi. Lekin kasallik sababli zaiflik bor edi. Menga muttasil xat yozib, o'z ixlos va vafosini izhor etar edi. Aksincha, men qaysi tadbirga ishtirok etsam, u kishi xabar topganda u yerga albatta kelar edi. Men shuni ham ko'rdimki, nogironlar aravachasida jumaga ham albatta qatnashar edi. Alloh taolo uni mag'firat qilib, rahim qilsin, uning darajalarini yuksaltirsin, uning farzandlariga ham ixlos va vafo bilan, jamoat bilan aloqa o'rnatish hamda uning izidan yurishga kuch-quvvat ato etsin. Men zikr qilganimdek ikkinchi kishi shifokor Nusrat Jahondir marhuma Maulana Abdulmalik Xon sohibning qizi edi. U 2016-yilning 11-oktyabr kuni Londonda vafot etdi. Inna lillahi va inna ilayhi rojiun. U aslida Rabboga istiqomat qilar edi, biroq Angliyaning fuqarosi bo'lib har yili Londonga kelar edi. Birinchidan o'z mahoratini oshirish uchun har xil shifoxonalarga borar edi. Ikkinchidan u ozgina xasta bo'lgani sabab bu yerga kelib davolanib turgan edi. Angliyadagi jalsa salonadan so'ng unda birdaniga ko'krak infeksiyasi bo'lgan. Keyinchalik u kasallik zo'rayib, o'pkalar ham ishlamay qoldi. Biroq Alloh taolaning marhamati bilan ancha sog'ayib qolgan edi. Doktorlar ham sog'ayib ketishiga umid bildirishgan, biroq shu bilan birga shu xavf ham bor ediki, agar qaytadan infeksiya hujumi yuz bersa, unda saqlanish qiyin. Ammo Alloh taolaning taqdiri shunday edi. Bu kasallikdan so'ng bir kuni to'satdan infeksiya hujumi yuz berib, bir necha soatda vafot etdi. Marhuma 1955-yilning 15-oktyabrida Karachi shahrida tug'ilgan. Doktor Nusrat Jahon xonimning otasi Maulana Abdulmalik Xon sohib jamoatning eski xodimlaridan edi. U kishi Hazrat Xon Zulfiqor Ali Xon sohibning o'g'li edi. Uning ona yurti Hindistonning Uttar Pradesh viloyatidagi Bijnor rayonining Najib Obod shahri edi. Doktor Nusrat Jahonning buvasi 1900-yili xat orqali Hazrat Masih Maud alayhissalomga bay'at qilgan edi. So'ngra 1903-yili Hazrat Masih Maud alayhissalomning xizmatiga hozir bo'lib, uchrashish saodatiga ega bo'ldi. Hazrat Maulana Xon Zulfiqor Ali Xon Gohir Hazrat Masih Maud alayhissalomning xohishiga muvofiq
din xizmati uchun o'z o'g'li Mavlana Abdul Malik Xon sahibni bag'ishlab qo'ygan edi. Holbuki o'g'li keyinroq 1911-yili tug'ilgan Mavlana Abdul Malik Xon sahib Ahmadiyya madrasasiga o'qishga kirgandan so'ng 1932-yili Panjob universitetidan Mavlaviy Fozil guvohnomasiga ega bo'ldi. Undan so'ng unga yaxshi bir ish topilgan. Biroq otasi Abdul Malik Xon sahibga men sizni dunyo topish uchun o'qitganim yo'q. Birontasi dinni ham topishi kerak deb xat yozdi. Xatni olishi bilanoq Abdul Malik sahib iste'fosini berdi va Qodiyonga borib da'vatchilar kursiga qatnashdi. Ana shu Ixlos va Vafo doktor Nusrat Jahonda ham bor edi. U ayol Pokistondan tibbiyot diplomini olib, mutaxassisligini Angliyada tamomladi. U biror boshqa joyga borib ko'proq pul topishi mumkin edi. Biroq din hamda insoniyatga xizmat qilish uchun kichik shahar Ravvaga kelib istiqomat qildi. U paytda shifoxonada shunday mutaxassisga ehtiyoj bor edi. U bu ehtiyojni qondirib, hayot bo'yi juda ham yuqori darajadagi samimiylik bilan xizmat qildi. Marhuma haqida ko'p kishilar o'z his-tuyg'ularini bildirgan. Hammasini aytib berish qiyin. Ba'zilarini keyin aytib beraman. Uning bir qizi Oysha Nuzhat hozir o'z turmush o'rtog'i bilan Angliyada yashab kelmoqda. 3 farzandi bor. Men aytib o'tganimdek, doktor Nusrat tibbiyot diplomini Pokistondagi Fatima Jinoh tibbiyot kollejidan olgan. Keyinchalik RCOG, ya'ni ginekologiya bo'yicha mutaxassislik kursini Angliyada tamomlagan. 1985-yildan Fazli Umar shifoxonasida xizmat qila boshlagan. 1985-yilning 20-apreligacha bu xizmatni bajarib turdi. Men zikr qilganimdek, u ayol betob bo'lib, jigar kasalligini davolash uchun ruxsat olib 5-aprel kuni Londonga kelgan edi. Londonda muolajasi davom etayotgan edi. Alloh taolaning fazl va marhamati bilan muolajasi muvaffaqiyatli yakunlandi. So'ngra jalsadan keyin ko'krak infeksiyasi bo'lib qolgan, sog'aygandik bo'lgan edi. Biroq birdaniga yana infeksiya hujumi zo'rayganligi sababli vafot etdi. Uning qizining turmush o'rtog'i Maqbul Mubashshir shunday deydi: Alloh taolaga nihoyatda tavakkul qiluvchi, ibodatga qiziquvchi, Qur'onni sevguvchi hamda xilofat bilan mustahkam aloqasi bor edi. To'liq ochiq ko'ngillik bilan xilofatga itoat qilguvchi edi. Xalqqa xizmat qilish betob kishining shifosi va oromini ustun qo'yar edi. Bu kishi aytib berayotgan fazilatlariga men ham zotin guvohman. Bunda hech qanday mubolag'a yo'q. Aksincha haqiqatan unda bu fazilatlar bor edi. Har bir amaliyotdan va muolajadan oldin duo qilar edi hamda har kuni sadaqa berar edi. Ravvada mavjud solih kishilarga o'z bemorlariga shifo uchun duoga iltimos qilar edi. Ko'pgina kambag'al bemorlarni o'z mablag'idan yoki tanish bilishlaridan pul olib muolaja qilar edi. Jamoatning mablag'i uchun dardi bor edi. Jamoatning bir tini ham zoya bo'lmasin hamda kamroq xarajat bo'lsin deb harakat qilar edi. Men Lahor shahridagi shaxsiy shifoxonada ishlayotganimda mendan falon narsani siz qaysi firmadan qanchadan sotib oldingiz? Falon dorini qanaqa firmadan qanchadan sotib oldingiz deb so'rar edi. So'ngra agar u narsa yoki dori me'yoriy bo'lsa, Fazli Umar shifoxonasi uchun ham sotib olardilar. Ota-onalariga juda muhabbat bilan xizmat qildi. Uning onasi uzoq muddat betob bo'lib yotganiga qaramay, unga ko'p xizmat qildi. O'zining vazifalarini ham amalga oshirdi va onasiga xizmat ham qildi. O'z betobligining oxirgi kunlarini juda ham vazminlik bilan o'tkazdi. Oxirgi betobligida taxminan 2 oy shifoxonada yotdi. Doimo menga Qur'onni o'qib bering deb aytardi. Uyda ham bolalarga namoz va Qur'onni tilovat qilishni ta'kidlardi.
bolalarda biron bir savobli ishni ko'rganda yoki tilovat qilayotganini ko'rganda suyunib ularga mukofot berib ular uchun duo qilar edi. Mening qizim 12 yashar bo'lganda unga boshni o'rash hamda hijobni inobatga olishni tavsiya qilardi. Hazrat onajon hamda boshqa solih kishilarga iqtibosim kichik biroq muhim gaplarni yoki misollarni voqea sifatida aytib berar edi. O'zi ham hijobga ko'p rioya qilar edi. Demak, agar ota-onalar o'z katta farzandlariga bu narsani nasihat qilib tursalar, unda qizlarda hijob uchun bo'ladigan tortinish yo'qqa chiqib, ularda jasurlik paydo bo'ladi. Shifokor Nusrat Majoka Fazli Umar shifoxonasida ishlaydi. U o'z taassurotlarini bildirib shunday deydi: Nusrat Jahon sohiba bilan 18 yildan beri aloqam bor edi. Men mashg'ulotimni yakunlaganimdan so'ng judayam tezda Fazli Umar shifoxonasining ginekologiya bo'limiga a'zo bo'lib qoldim. Bu sohadagi butun o'quv mashg'ulotimga marhuma rahnamolik qildi. U judayam qobiliyatli ustoz edi. Biz hayotning har bir bo'limi uchun undan rahnamolik olar edik. U mustahkam va mukammal edi. Alloh taolo unga sanoqsiz salohiyatlar ato etgan edi. U itoat qilguvchi bir hamdard ayol va bir mehribon ona edi. U bir intizomli o'qituvchi edi. U bir dardkash opa hamda dugona edi. Uning barcha hayoti qurbonliklardan iborat edi. U jamoatga xizmat qilish uchun o'z shaxsiy hayotini nihoyatda orqada qoldirgan. Uning qiziqishlari oddiy insonlarga qaraganda umuman boshqacha edi. U mening ikkita farzandim bor, biri mening qizim, ikkinchisi mening sohimdir deb aytar edi. Doimo ginekologiya bo'limining rivojlanishi uchun tashvish chekar edi. Bemorlar uchun faol va tayyor bo'lib turar edi. Ayniqsa jamoatdagi kambag'al xizmatchilarga ko'p e'tibor berar edi. Agar birovning ayoli betob bo'lib qolgan bo'lsa, ularga qayta telefon qilib ahvolini so'rar edi. O'z hamkasblari hamda qo'l ostidagilarga juda ko'p muhabbat qilardi. Agarda biron bir kasal sababli ularni ko'proq ishlatish kerak bo'lsa, uydan ular uchun taom yuborib qo'yar edi. Qiyinchilik paytida ularga yordam berishga urinar edi. Xilofat bilan mustahkam aloqasi bor edi. Bu fazilatini har bir kishi yozgan. Xilofat bilan o'zgacha aloqasi bor edi. O'tgan yildan beri har bir muolajada meni ham qo'shib olar edi. Har bir muhim narsada meni ham sherik qilib, menga ginekologiyaga tegishli amaliyotni ham o'rgatdi. Menda vaqt oz deb aytar edi, ammo u nima deyayotganini e'tiborga olmasdim. Zira u juda ham faol edi. Biroq uning o'limidan so'ng endi tushundim. Chunki u o'z kasalligining og'irligini bilar edi. U bizni yolg'iz tashlab ketdi. Rabva shahrida istiqomat qiluvchilarga uning ko'p mehribonliklari bor. Bugun har bir ko'zda yosh bor va har bir qalb qayg'uda. Menga ko'pgina xatlar kelgan, hammalar bu haqiqatni yozganlar. G'anada ishlaydigan shifokorimiz Amtul Hay shunday deb yozadi: Mening dastlabki amaliyotimga Nusrat Jahon sohiba rahbarlik qilgan. G'anaga borganimdan so'ng muntazam ravishda men bilan WhatsApp va elektron pochta orqali aloqasi bor edi. Ginekologiyaga oid biron bir muammo yuz bersa, u bo'yicha ochiq ko'ngillik bilan menga javob qaytarib, rahnamolik qilar edi. Har bir og'ir damda xalifaga duo uchun xat yozing deb aytar edi. Men Nusrat Jahon xonim bilan ishlaganman. U mayda-chuyda narsalarni ham inobatga olar edi. Yodimda bor, qachondir oshiqcha chiroq yonayotgan bo'lsa, uni darrov o'chirib qo'yardi va jamoatning mablag'i bekorga zoya bo'lmasin deb aytar edi. Turmush qurgan oilalarga uni mustahkam tutishga nasihat qilib, qon qarindoshlik hech qachon buzilmaydi. Biroq erkak va ayolning rishtasi sevgi va muhabbatga asoslangan bo'ladi. Agar u qolmasa, unda hech narsa qolmaydi, derdi. Bu juda ham chiroyli usuldir. Unga har bir kishi amal qilishi kerak. Betob bo'lib shifoxonaga yotishidan bir necha kun oldin
menga telefon qilib, Ravvada yangi ginekologiya amaliyot bo'limi tashkil qilingan. Bilmayman, uni borib ko'ra olamanmi yoki yo'qmi deb aytdi. Menga ham u kech bo'lish ehtimoli bor. Shuning uchun Nozira olaga aytib qo'yinglar, ular borib uning ochilish marosimini o'tkazsinlar deb aytdi. Men ularga ko'rsatmani tayinlab qo'ydim, chunki kishilar bo'lmaganida jamoat ishi to'xtamaydi. Tahir Heart Institute nomli shifoxonaning boshlig'i Nuri Sohib shunday deydi: o'tgan 9 yildan beri Nusrat Jahon sohiba bilan Fazli Umr shifoxonasining Zubayda Boniy bo'limida ishlashga fursat topganman. Shu kunlarda judayam oz shifokorlarda uchraydigan fazilatlar unda mavjud edi. Judayam soliha, duo qiluvchi, oliy axloqqa ega, Alloh taoladan qo'rquvchi, o'z bemorlari uchun duo qiluvchi, hijobga nihoyatda e'tibor bilan rioya qiluvchi, Qur'oni Karim bo'yicha keng ilmi bor, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam hamda Hazrat Masih Maud alayhissalom namunasiga amal qiluvchi ayol edi. U ayol Angliyada ham tahsil olgan. Undan keyin o'z bilimini oshirish uchun bu yerdagi shifoxonalarga ham kelib turar edi. Biroq doimo u to'liq hijobga kirgan va unda o'zini past tutish yo'q edi. Barcha ishlarini hijob tutib amalga oshirgan. U ayol biz hijob tutib ishlay olmaymiz deb aytadigan qizlar uchun namuna edi. Nuri Sohib davom etib shunday deydi: o'z sohasi bo'yicha nihoyatda mohir mutaxassis edi. Yangi texnologik bilimlardan ham xabardor edi. O'z bilimini yangi talablar bilan moslashtirib ishlar edi. O'z ishi mobaynida vaqtni hech qachon inobatga olmagan hamda berilgan qulayliklardan hech noto'g'ri foydalanmagan. Og'ir bemorlar uchun o'z ta'tillarini qurbon qilib 12 soatdan ishlar edi. Yodimda borki, bir marta chaqaloqning tug'ilishiga bog'liq bir murakkab muammo bo'lganda u to'liq kechasi bilan uxlamay ishladi. U bemorlarga nihoyatda xotirjamlik bilan har qanday yo'l yo'riqni tavsiya qilar edi. Shu sababdan bemorlar unga ko'p ishonar edilar. Qonun qoidaga rioya qiluvchi intizomli ayol edi. O'z burchlarini nihoyatda sadoqat bilan amalga oshirar edi. Ba'zi kishilarning aytishicha u judayam qattiq qo'l edi. Agar u qattiq qo'l bo'lsa, u qonun qoida bo'yicha edi. Biroq nihoyatda yumshoq ko'ngilli edi. Saxiylik va hamdardlik uning yaqqol fazilatlaridan edi. Nuri Sohib davom etib shunday yozadilar: Tahir Heart Institute'da yotgan bir keksa ayol o'zining bir voqeasini aytib berdi. U shunday deydi: bir marta u o'z ishini tugatib mashinasida uyiga ketayotgan edi. Mashinada ketayotganida u meni shifoxona yonidagi Aqsa ko'chasida ko'rib, mashinasini to'xtatib, mening bo'ynimga qo'l qo'yib, judayam xotirjamlik bilan mening kasalligimni so'rab, u yerda turib dorini yozib bergach, ketib qoldi. U juda kuchli notiq edi. Otasi Abdul Malik Xon sohib ham juda kuchli notiq bo'lgan. Lahordagi Lajna uyushmasining prezidenti Foziya Shamim Nuri Sohibga shunday aytib berdi: Lahordagi ayollarga nutq qilish uchun chaqirilganida u ayolning shaxsiyati hamda nutqidan hamma teng ta'sirlanar edi. U ayolning gaplari Ahmadiyya xalifaligi hamda Alloh taolaning fazl marhamatlariga asoslangan bo'lardi. U ayolning nutqida otasi Maulana Abdul Malik Xon sohibning ohangi aks etardi. Xilofat bilan ixlosi va vafolik aloqasi bor edi. Majlis va seminarlarda hattoki bemorlarni bor yo'q qilish mobaynida zamon xalifasining gaplarini aytib berar edi. Xilofat bilan bo'lgan muhabbati faqat til bilan cheklanmay, balki bu narsa uning amalida ham izhor etilardi. U haqiqatda boshqalar uchun namunali ayol edi. Shifokor Muhammad Ahmad Ashraf o'z o'y fikrlarini bildirib shunday deydi: Alloh taolo unga fahm va farosat ato etgan edi. Gohida ba'zi bemorlarni davolayotganda ayrim amaliyotlarni kechiktirib qo'yar edi. Keyinchalik uning bu qarori to'g'ri bo'lib chiqar edi.
u nihoyatda yaxshi uyushtiruvchi edi. O'z bo'limi ishlarini to'liq nazorat qilar edi. Qoida qonunlarga rioya qilar edi. O'z o'y fikrlarini qo'rqmay izohar etar edi. Masalalarni teran kuzatib, ulardan kelajak uchun rahnumolik olish uchun odati edi. Tashkiliy ishlarda dabdabali bo'lsa ham, biroq qo'l ostidagilar bilan nihoyatda mehr muhabbat bilan muomala qiluvchi va ularning shadu qayg'usiga qo'shilar edi. U ayolning hamdardligi va mehr muhabbatining doirasi qarindoshlar, qo'shnilar, qo'l ostidagilar va shifoxonadagilargagina cheklanmay, o'z qo'l ostidagilarning xonadonlari, bemorlar va ularning qarindoshlari barchasi undan foyda ko'rganini biz ko'p marta ko'rdik. Muhtojlarga ochiq ko'ngillik bilan nomusini inobatga olib, jimgina yordam berar edi. Muhim narsalar to'g'risidagi hujjatlarni arxivda saqlar edi. Mening ilmim bo'yicha u ayolning rahbarligida ginekologiya bo'limining arxivi eng ko'p saqlangandir. Fuzayl Ayoz nomli da'vatchi shunday yozadi: u nihoyatda hamdard va dardkash edi. Men 1989-yili Jamiya Ahmadiyada xizmat qilishga kuch-quvvat topayotgan paytda o'z oilam bilan Ravvaga ko'chib keldim. Rafiqamning homiladorligi paytida Nusrat sohiba muolaja qilgan. Muolaja mubaynida u judayam mehru muhabbat bilan muolaja qildi. O'z hayotini bag'ishlagan bir da'vatchining ayoli ekanligi sabab ayolimga hamda bolalarimga o'zgacha mehru muhabbat bilan muomala qilar edi. Mening 4 farzandim, 3 qizim va bir o'g'lim Fazli Umar shifoxonasida tug'ilganlar. Biz doimo uni farzandlarim hamda ularning onasining sog'ligi to'g'risida bizga qaraganda ko'proq tashvishlanganini ko'rdik. Mening uyimda 4 ta qiz tug'ilgandan so'ng bir marta mening 3-chi qizim, u paytda uning yoshi 4 yashar edi, uning uyiga borib, bizga ham bir ukani olib kelib bergin dedi. Shunda doktor sohiba erkalab shunday dedi: Alloh taolaga duo qiling. U sizga uka ato etadi. So'ngra rafiqam homilador bo'lganda o'zi ham duo qilib, 4-xalifaga ham duo uchun xat yozdi va har bir uchrashadigan kishiga ham ayolimga duo uchun aytar edi. Nihoyat Alloh taolo o'z fazl marhamatini qilib o'g'il ato etdi. So'ngra o'zi kelib qizimni olib borib, ko'rib oling, Alloh taolo sizga uka ato etdi deb aytdi. Shundan keyin mashinasida o'zi rafiqamni uyiga kuzatib qo'ydi. G'ayri Ahmadiy bemorlar ham unga ko'p kelar edi. Nusrat sohiba o'zining bir voqeasini aytib beradi. Bir marta Chinyot shahridan g'ayri Ahmadiy mulla keldi. Uning rafiqasida farzand yo'q edi. Men uni muolaja qilganimda u Alloh taolaning marhamati bilan homilador bo'ldi. Shunda men o'yladim, bu mulla endi 9 oy mening qo'limda. Shu sababdan men qo'rqmay unga ko'p da'vat qildim. Arab bo'limidagi Tohir Nadim sohib shunday deydi: doktor sohiba dorilarga qaraganda duoga ko'proq ishonar edi. Men Londonga kelganimdan keyin rafiqam hali Pokistonda edi. Rafiqam bir amaliyotni boshidan o'tkazish kerak edi. Rafiqam ahvoli tashvishlanarli edi. Nusrat sohiba o'zi menga aytib berdiki, u payt men Alloh taolaga yig'lab duo qildim. Ilohim o'z hayotini bag'ishlaganning rafiqasidir. Turmush o'rtog'i dinga xizmat qilish uchun chet elga ketgan. Sen o'z fazl marhamatingni ko'rsatgin. Chunonchi ozgina vaqt o'tgandan so'ng Alloh taolo fazl marhamat qildi. Oqayotgan qon to'xtab qoldi va amaliyotning hojati ham qolmadi. Tohir Nadim sohib uning mehmon do'stligi fazilati haqida shunday yozadilar: Hivorul Mubashir dasturiga arab kishilar kelishadi. Ular 53-mehmonxonada o'tirgan edilar. Nusrat sohiba ham 53-mehmonxonada istiqomat qilgan edi. Arab kishilar ham o'sha mehmonxonada istiqomat qilgan edilar. Bir kuni Nusrat sohiba oshxonada qizi bilan qatlamalarni pishirayotgan edi. Arablar kelgan: "Sizlar dinga xizmat qilyapsizlar. Men qatlamalarni o'z qo'lim bilan pishirib sizlarga taqdim etib, bu jihodga qo'shilib qolay" dedi.
Jamia Ahmadiyaning direktori Mubashshir Ayyoz sahib uning tirishqoqligini hamda hijobi haqida shunday deydilar: bizning shifokorimiz to'liq hijob tutib, askarlarga o'xshab u yoqdan bu yoqqa yilib yugurayotgani ko'rinar edi. Hijobni o'zlariga to'sqinlik deb tushunadigan ayollar uchun eng yaxshi namuna edi. Kun bo'yi ishlab hech charchamas edi. Shifokor Sulton Mubashshir sahib shunday deydi: biz ham Sadr Anjuman Ahmadiyaning xonadonlarida yashaymiz. Bu kishi ham u yerda yashar edi. U davrda Ravvaning atrof muhitida tortinish bo'lmay o'zaro borda keldi bor edi. Sulton Mubashshir sahib Do'st Muhammad Shohid sahibning o'g'lidir. Otasi Do'st Muhammad Shohid sahib bilan Maulana Abdul Malik Xon sahibning o'zaro do'stligi bor edi. Maulana Abdul Malik Xon sahibning hech bir o'g'li u yerda yo'q edi. Shuning uchun Do'st Muhammad Shohid sahib o'z o'g'liga siz ularning uyiga borib qarab turing, biror bir narsani olib kelish kerak bo'lsa, unda ularga yordam bering deb aytgan edi. Shu sababdan u ularning uyiga borib turar edi hamda o'zaro tortinish yo'q edi. So'ngra Nusrat sohibaga ham yordam berib turar edi. Shifoxonada ham hamkasb bo'lib ishladi. Uning aytishi bo'yicha agar uning kichkina bir ishini ham bajarsak, katta minnatdorchilikni bildirar edi. So'ngra rahmat deb bolalarga va rafiqasiga sovg'alar ham berar edi. U davom etib yana yozadi: u o'z ginekologiya bo'limini yangi texnika bilan jihozlash uchun har yili Angliyaga borib, yangi narsalarni o'rganib kelar edi. U kishi Angliyaga jamoat mablag'ini sarflab emas, o'z cho'ntagidan xarajat qilib borar edi. Turli kishilarning yordami bilan yangi asbob uskunalarni ham olib kelar edi. Yaqinda Zubayda Bonni bo'limida yangi amaliyot xonani qurishda o'ta jo'shqinlik bilan ishtirok etgan, biroq uni ishlatishga fursat topa olmadi. Nima bo'lsa ham Alloh taolo u yerda mavjud doktorlarga uni to'g'ri foydalanishga kuch-quvvat bersin. Sulton Mubashshir sahib davom etib yozadilar: qisqasi, ginekologiya bo'limi Fazli Umar shifoxonasida bir xonadan boshlangan bo'lib, endi u katta mustaqil bir idoraga aylangan. Bunda Nusrat Jahon sohibaning qobiliyati, kuni-tun mehnati va shijoatining katta hissasi bor. Bir hamshirasi shunday yozadi: doktor sohibaning o'limidan biz qayg'udamiz. U nihoyatda yaxshi hamda ochiq yuzli shifokor edi. Bizga ko'p yordam berib, bolalarga o'xshab bizni yaxshi ko'rar edi. Kambag'al bemor kelganda unga pulni qaytarib, dorini ham o'z yonidan berar edi. Yana bir hamshira Musarra sohiba shunday yozadi: u bir muhabbat qilguvchi ustoz edi, oliy darajadagi shifokor edi. Men uning qo'l ostida taxminan 31 yil ishladim. Judayam muhabbat qilguvchi, sezgir, og'ir paytda yordam berguvchi, kattalarga dardkash, kichkinalarga mehr ko'rsatuvchi, bemorlarga muhabbat bilan muomala qilguvchi, ularning dardini o'z dardi deb his qilguvchi, barcha qo'l ostidagilarga xalqqa xizmat qilish va ochiq yuzlilikni tavsiya qilguvchi hamda zamon xalifasining har bir farmoniga labbay deb aytguvchi zot edi. Uning bir bemori shunday yozadi: bir marta meni muolaja qilayotgan edi. O'z hayotini bag'ishlagan bir kishining rafiqasi bo'lganim bois menga ko'proq e'tibor berdi. O'ziga tushish kerak edi. O'z yordamchisiga o'ziga tushirib olib keling dedi. U payt odamlar gavjuma edi. U yerda faqat bir stul bo'lib, unga bir nachar ayol o'tirgan edi. Yordamchisi u ayolni turg'izib, men uchun joyini bo'shatmoqchi bo'ldi. Chunki meni shifokor sohiba o'zi uchun jo'natgan edi. Birdaniga orqadan ovoz keldi: "Yo'q, siz u stulda emas, mana bu stulga o'tiring." Qarasam, doktor sohiba o'zi bir stulni ko'tarib olib kelayotgan edi. Toki u yerda o'tirgan ikkinchi nachar bemorda meni turg'izib qo'ydilar degan o'y paydo bo'lmasin. Zero barcha bemorlar bir xil bo'ladilar.
Biroq ikkinchi tomondan mening ahvolimga ko'ra bunga o'tirish uchun joy topilsin degan xohishi ham bor edi. Shu sababdan o'zi stulni ko'tarib olib kelib meni u yerda o'tirg'izib qo'ydi. Yana bir doktor ayol o'z o'y fikrini yozib shunday deydi: jamoat uchun o'ta yuqori darajadagi or namusi bor edi. Xilofat bilan o'ta mustahkam aloqasi bor edi. O'z hamkasblariga ham zamon xalifasi bilan shaxsiy aloqani o'rnatib duo uchun ko'p yozinglar deb rag'batlantirar edi. Biron bir ish uchun xalifaga duo uchun xat yozganida biz uchun ham duoga yozib qo'yar edi. Huzurdan javob kelganda uni o'qib barchaga eshitirar edi. U paytda uning ko'zlarida bir o'zgacha quvonch bo'lar edi. Bu narsa uning so'zlarida ham oshkor bo'lar edi. U kishi biz barchamizning iymonimizni ziyoda qilishga sababchi bo'lar edi. O'z hayotini jamoat uchun bag'ishlab, o'z dunyoviy osoyishtaligini hamda mol davlatini qurbon qildi. U biz barcha shifokorlarga ham o'z hayotini misol keltirib, hayotini bag'ishlash va jamoatga xizmat qilish uchun rag'batlantirar edi. U kishi bilan ishlab insonning iymoni har kuni yangilanar va qalbida hayot bag'ishlash ruhining shijoati paydo bo'lar edi. Xilofat bilan aloqa hamda itoatning bir voqeasini menga ommaviy axborot vositasida ishlaydigan Obid Xon sohib yozgan. Nusrat Jahon sohibi Obid Xon sohibga shunday dedi: men zamon xalifasining og'zidan chiqqan har bir so'zni u buyruq bo'lmasa ham uni buyruq deb qabul qilaman hamda unga amal qilishga harakat qilaman. Demak, unda bo'lgan ixlos va vafo hamda itoatning me'yori ana shudir. U haqida ko'p kishilar yozib yuborgan, hammasini aytib berish qiyin. Bir marta bir ayol shunday deb yozgan: men o'z uyimdan lajnaning idorasiga ketayotgandim. U kishi jamoat mashinasida jamoat ishlari bilan bir yoqqa ketayotgan edi. Mendan siz qayerga ketyapsiz deb so'radi. Men falon vazifa topshirilgan, u uchun lajna idorasiga ketyapman dedim. U haydovchisiga birinchi buni lajna idorasiga kuzatib keling, u jamoat ishi bilan ketyapti dedi. So'ngra u jamoatning mashinasini faqat jamoat ishlari uchun ishlataman dedi. Qizi Nudrat Oysha sohiba shunday yozadi: mening onam bir ibratli ona hamda nihoyatda muhabbat qiluvchi zot edi. Men va bolalarim uchun ko'proq duo qilar edi. Men qandaydir qiyinchilikka duch kelganimda darrov onamga telefon qilib xotirjam bo'lardim. Alloh taolaning fazl marhamati bilan u ish keyinchalik osonlashib qolar edi. So'ngra menga siz shukr sajdasini qiling deb aytar edi. Juda ko'p band bo'lishiga qaramay meni tarbiyalash va boqishda katta rol o'ynadi. Shu qadar dov yurak va kuchli ediki, meni ham ota, ham ona bo'lib o'stirdi. Agar qachondir u men qizimga ko'proq vaqt bera olmadim deb sezsa, shunda bandligi sabab qizimga ko'p vaqt bera olmayman deb aytib, so'ngra darrov qaysi vaqt insoniyatga xizmat qilish uchun sarflagan bo'lsin, uning ahamiyati ham ko'proqdir. Alloh taolo mening farzandlarimning ishlarini o'zi to'g'rilab qo'yadi deb aytib qo'yardi. Doimo menga sizning buvingiz o'z farzandlariga ikkita nasihat qilganlar: biri Alloh taolaga tavakkul qilish, ikkinchisi xilofat bilan bog'lanish. Ana shu ikki nasihat, ya'ni Alloh taolaga tavakkul qilish hamda o'z farzandlaringizni xilofat bilan bog'lab turishni sizga nasihat qilaman derdi. Xilofat bilan o'ta ko'p
e'tiqodi hamda muhabbati bor edi. Betob bo'lib qolganida sun'iy nafas uzatilayotganda namoz o'qib, mening uyali telefonimdan Qur'onni tilovat qildi. So'ngra qog'oz va qalamni so'rab, unga zamon xalifasiga duo uchun qayta-qayta payg'am yuborib turgin deb yozib qo'ydi. Men onamning juda samimiy hamda jamoatga xizmat qilish shijoati bilan limma-lim ekinligini ko'rdim. Onam Fazli Umar shifoxonasidagi bir kichkina xonada o'z xizmatini boshlagan edi. U xonada bir tomonda stulcha va bir tomonda oddiygina stul va stol mavjud edi. Uning xizmat shijoati hamda duolari birinchi to'g'ri xonani, so'ngra alohida binoni ato etdi. U binoni u va uning hamkasblari zavq-shavq bilan hamda astoydil ishlab bir muvaffaqiyatli bo'limga aylantirishdi. Tibbiyotga tegishli asbob uskunalarni sotib olgani o'zi Faysalobodga borar edi. Men ham u bilan bir necha marta borganman. Har bir do'konga borib bahosini so'rab, jamoat pulini tejashga harakat qilar edi. Bir marta mening qizim Oliya 15 kunga Rabbaga borgan. Uni ham o'zining bo'limidagi ishlarga qo'shib olib, kompyuterda terishga yordam bering. Zero siz tezroq tira olasiz va jamoatga xizmat qilish ham bir saodatdir. Siz bu saodatdan ulush oling deb aytdi. Onam o'z ishlariga shu darajada berilgan ediki, xastaligining oxirgi kunlarida ham shifoxonaning nomini eshitib, uning chehrasida tabassum paydo bo'lar edi. Hush-behushlik holatida ham shifoxona amaliyot xonasi hamda asbob uskunalar yasaydigan firmalarning nomini tilga olar edi. Buni eshitib, ingliz hamshiralar hayratlanib, mendan u nima deyotganini so'rar edi. Alloh taolaga nihoyatda tavakkul qiluvchi edi. Nihoyatda og'ir xastaligida bir necha kun gapira olmay qolgan. Unga gapirish uchun uskuna o'rnatilganda onam eng birinchi aytgan jumla shu edi: "Qizim, Alloh taolaga topshiring. Agar men yig'lamoqchi bo'lsam, ko'zi bilan Alloh taolaga ishora qilib qo'yar edi." Alloh taolo uning yaqqa qiziga sabr toqat ato etsin. Onasi unga qilgan nasihatlarni va undan kutgan narsalarni amalga oshirish uchun Alloh taolo kuch-quvvat ato etsin. Alloh taolo bu qiz hamda uning farzandlarini doimo o'z panohida saqlasin. Alloh taolo marhumaning darajalarini yuksaltirsin hamda Fazli Umar shifoxonasida xizmat qilguvchi, ixlos va vafo bilan o'z vazifalarini amalga oshirguvchi, jamoat bilan bog'lanib turguvchi hamda xilofatga itoat qilguvchi yanada ayol shifokorlar ato etsin. Ayni damda ishlayotgan shifokorlarning ishida bu fazilatlari yanada oshib ketaversin. Juma namozidan so'ng bu ikkala g'oyib janozani o'qitaman. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله
عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر